O'rtoqlar, mana man bugun ham davolanayotganimizga ham bir oy bo'lib qoldi rosti. Alhamdulillah, ancha yaxshiman mana. Oldinlari mana hamma yoq og'rirdi, давление ko'p oshardi, bosh aylanardi. Har kuni kuniga ikki martadan скорый chaqirgan kunlarim bo'ldi. Shundan keyin скорый chilar ham kelib, oxiri "Aka, — dedi, — buncha ko'p chaqiraverasiz, poliklinikadan chaqiring", dedi, nima dedi, yordami dedi. Poliklinikadan chaqirardim kuniga ikki martadan. Давление oshib ketaverardi. Mana hozir давления larim ancha o'ziga tushdi desam ham bo'ladi. Давление, bosh aylanishlar, holsizliklar ketyapti, xudoga shukur, mana hammasi alhamdulillah. Oyoqlarda holsizlik, bosh aylanishlar bo'lardi. Hammasi sekin sekin mana o'ziga kelyapti, alhamdulillah. Jamshid akaga mingdan ming rahmat. Hammalarga rahmat. Shunchalik Alloh shifo berdi. Avvalambor Allohdan undan ham yaxshi davolanib ketishimizga Jamshid aka sababchi bo'ladi, xudo xohlasa, bundan keyingisiga. Shunda birinchi kelganingizda xuddi boya insult bo'lib qoladigan darajada boshingiz aylanib, Gapirmang. qiynalib, o'zingiz ham sezib kelgansiz, to'g'rimi? Вообще boshi aylanib, mana qonlarni ko'rib, mana shu poliklinikaga chaqirishdi, chiqdim. Qon analizlarini topshirdim. Ko'rishib qo'rqib ketishdi qonimni. Quyuq, iflos haligi bir участковый vrachimiz ham "Amaki, juda xafaku qoningiz", dedi. Shu mayli, bir harakat qilamiz, davolaymiz deb капельница qilishdi, foydasi bo'lmadi. Poliklinikadan chiqib ham uyga borib, yana скорый chaqirib, yana boshim aylanib, yurib yurib oxiri mana Jamshid akani oldiga keldi. Mana ancha yaxshi, qo'llari ham yengil ekan, Allohga shukur. Sababchi bo'lyaptilar, mana yaxshi ancha. Hamma yog'im sog' salomat, qo'llar og'ruvlar yo'q. Endi Shunda Rustam aka nima muolaja olyapsiz? Ukol olyapsizmi, nima qilyapsiz? Nima bo'lyapti masalan? Hozirgi paytdami? Ha, manda masalan. Ha, hozirgi paytda shu Jamshid akam aytganlarini qilyapmiz. Mana nina olyapman boshimdan, mana qo'llardan ninalar qilyaptilar. Keyin aytganlari shu vannada, shu suvda, sovuq suvda, ozgina issiq suvda, keyin qo'llarni suvga tiqib, oyoqlarni suvga tiqib, mana endi xudo xohlasa haligi bir bochka topamiz, bir vannacha topamiz, ichiga tushmoqchiman, xudo xohlasa, sovuq suvda bir. U girudoterapiya deyiladi, o'sha suv bilan davolanish. Bu yana ham organizmdagi qon aylanishlarini yana ham mustahkamlash, sirkulyatsiyasini yana ham me'yorga keltirish tufayli, chunki miyada asosan mana qavat qavat tromblar bo'lib ketganda, shuni hisobiga qulog'ingizda masalan shang'illab, boshingiz g'um bo'lib, yomon xayollarga.